Qani, ariza beruvchi Xoliqova. Gapiringchi, nima sababdan ajrashmoqchisiz? Prezidentga otash Alimdar mani erim. Va Mahmud va Feruza, Otabek Sayyidov qotdi nima? Mana ikkita bola. Mana Muhammad bilan Oysha Safarov Safarova. Eshit, mana shuncha odam to'yga kelgan. Olib shuncha odamni. To'yga kelgan. Hozir mani yoshirib, mana to'y qilyapti hammasi. Qani kuyov bola, siz nima deysiz bu gaplarga? Ayol kishining xiyonati hech qachon kechirilmaydi. Bu narsani kim bilishi mumkin? Men hizali emasman. Menga xiyonat qilgan ayol bilan yashaydigan bola emasman men. O'sha narsani hech qachon unutmanglar. Rumonni o'rab chiqibdi. O'sha meni ahli ayolim, bu narsani tan olaman. Rumol o'rab chiqqan o'zicha shu vaqtgacha rumol o'ra boshingar. Nima uchun rumol o'ramaysan? Hukumayli, ayb rumolda emas, rumolda emas, chunki u rumolni ayb menda o'rata olmaganim uchun. Rumolsiz ko'chaga ham chiqarmaganman. Chiqib ketgan ko'chaga rumol o'ramay shu vaqtgacha, lekin hozir men videoda ko'rayapman, tavba qildim, hayron qoldim, hijob o'rab, suponi qo'shib olgan. Eh, u hali ko'rasida qancha narsa yesin bularni, narsa. Narsa uyda hech narsa qolmagan, tozalab ketgan. Ertalab shunday ne ko'z bilan qaray, uyimda hech narsa yo'q. Spalnikda uxlayotibmiz biz. Qanday uxlab qolganman bilmayman. U nimadir berib ichirib uxlab ketganmi men, vobshe tushunmayman. U shu vaqtgacha ro'mol o'ramay, hozir ko'rgazmaga chiqib, ro'mol o'rab chiqib shantajlik qilgan. Bularni ko'tidan ko'targan ham Otabek, hammasini quturtirgan ham Otabek. Yana bitta voqea bo'lgan, qarang, men uxlab yotgan joyimda g'aflatda qoldirib ertalab shunday turib qarasam, uyda hech narsa yo'q, uyni shipshiydon qilib top-toza qilib ketgan. Men ayolimga begona erkakka yomonlash uchun uylanmaganman. Bu arzimas gaplar oilani buzib yuborishga sabab bo'la olmaydi. Sud sizlarga o'ylab ko'rishinglar uchun 4 oy muhlat beradi. Maks